Qadrdonlar, biz bugun спарка olib qolgandik. Спарка mizni granatalari сальник, ikkita uchta сальник qo'yganlar. Сальник qo'yib ko'ribdilar, mana. Yangi сальник foydasi bo'lmagan, mana ketib qolavergan, oqizavergan, chiqib ketavergan. Granata ham almashtirib ko'ribdilar, foydasi bo'lmagan. Bu nimadan chiqib kelgan? Granata kiradigan joyda подшипник bo'ladi, планетарка, mana подшипник i. Mana shu o'ynab ketganda bundan qoqib berdik. Ikki yoq tomonga yangi qo'yib, yangi сальник lar bilan qo'yib beryapmiz mana. Yangi сальник lar bilan qo'yib yig'ib beramiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, usta sayfidan doim xizmatlar bor. Обязательно bizaga mashinalarni olib kelib turib qildirishinglar shart emas. Mabodoga qayerdadir yechtirgan bo'lsanglar, olib kelsanglar, o'zini ham, коробка ni o'zini olib kelsanglar ham yig'ib, chiroyli qilib, скорость dan o'tadimi, скорость ga tushmaydimi, g'ijilliydimi, ovoz chiqadi, nima bo'lsa ham коробка ngiz, xudo xohlasa, четкий ремонт qilib yig'ib berishga harakat qilib beramiz. Usta sayfidan doim xizmatinglar tayyor. Joninglar sog' bo'lsin.